B guruh birinci misali ko'rib chiqamiz, hisoblaying. Demak bu misolni oson ishlash usulini hozir ko'rib chiqamiz. Undan avval ko'paytirishni mohiyatini bir eslab olsak yaxshi bo'ladi. Masalan, 2 kere 3. Buni qanday tushunish mumkin yoki qanday talqin qilish mumkin? Buni 2 ta 3 ning yig'indisi deb talqin qilsak to'g'ri bo'ladi. Yoki 4 kere 6. Buni 4 ta 6 ning yig'indisi deb talqin qilishimiz ham mumkin. Yoki 6 ta 4 farqi yo'q. Muhimi ko'paytirishning mohiyatini tushunib olishimiz kerak. Ko'paytirish bu tezlashtirilgan qo'shish desak ham bo'ladi. Demak, buni misolga nima aloqasi bor? E'tibor qiling, 27000 2048 ko'paytirilgan 27044 kelyapti. Buni biz 27048 da 27044 deb talqin qilamiz. Chunki bu yerda bunga bog'liq bo'lgan ifoda bor. Qarang, buni 27047 ta 27044 plus 27044 dan bitta yana qo'shib qo'ysak, shunda 27048 ta bo'ladi. Minus 27047 ko'paytirilgan 27043. E'tibor qilsangiz, mana bu yerda 27047 va mana bu yerda 27047. Ikkala ko'paytmadan umumiy ko'paytuvchi 27047 ni qalsan tashqariga chiqarib yuboramiz. Shunda 27044 minus 27043 qoladi. Va mana bu plus 27044. Qavsni ichini hisoblasak 1 bo'ladi. 1 ga ko'paytirsak son o'zi bo'ladi. Minus, uzr, plus 27044. Qo'shsak 27002 54091. Demak bizda D javob bo'ladi.